Xotin, qara. Voy. Ha, Labbay, ne qaytib keldingiz? Telefonim zaryadkada qolib ketibdi shekilli, qaragin shundoq. Ey, telefonsiz yurolmaysiz, a? Chiqish qiyin bo'lib ketdi. Telefonim titmayaptimikan? Ey, topolmayapsanmi? Zaryadkada turibdi telefon. Nargiz kim? Telefonim titibdi. Nargiz bosh buxgalterimiz, ishxonada bosh buxgalter. Olib chiq telefonni. Unaqa deng. Ha. Birga ishlaysizlarmi? Ha, bir joyda ishlaymiz. Bosh Nilufarchi. Oh my Voy, endi God. tamom. Ish qilib qo'ng'iroq qilib qo'ymasin. Nilufar kadrlar bo'limini boshlig'i. Ha, o'zi ko'ruvdim. Kafeda qo'l ushlashib o'tirganinglar. Voy. Qochmasam bo'lmaydi. Endi bir marta bo'lib qolibdi shunaqa. Tushunarli. O'zi jamoasizlar bir-biringlarga. Iya. Juda to'g'ri qilibsiz. To'g'ri qilibman. Voy, o'zi tushungan xotinsan-da. Uh, lekin esim chiqib ketdi, olasan. Voy, to'ppa to'g'ri. Shunaqa qilish kerak edi. Voy, rahmat, rahmat, tushungan ayol ekansan. Bilasan-ku o'rtoq, biz Mana bir-birimizni yaxshi ko'ramiz. telefoningiz. Yaxshi borib keling. Ha, telefonda gaplashyapsanmi? Ha, San nima deb o'ylaysan? To'g'ri qilyapmanmi? ha, to'g'ri, to'g'ri, shunaqa bo'lishi kerak edi, ha.